Gap yo'q. Gap yo'q, men съёмка boshlab yuboribman hozir. Kutib turyapmiz. Bo'ldi, ketdi video. Salom, do'stlar. Assalomu alaykum. Mana yirtilgan balonimiz, nimadir jism, qanaqadir jism kirgan. Unda ham olib qo'yamiz. Ikkita telefon ketyapti mana. Endi buni, xo'p, bo'ldi. Endi hozir tugashini ham qo'yamiz. Shunga o'xshagan, xo'p, stanokda yamaymiz yonboshlarini. Hozir, Xudo xohlasa, buni yamalgandan keyin ko'rsatamiz. Mana, do'stlar, Xudo xohlasa, mana chiqdi pechimizdan. Ustaga ichini ko'rsatib beraylik. Endi ishlatilganini ko'rsatamiz. Hop, mana yamog'i imkoniyat darajasida. Pauza qilib turamiz. Xo'p, mana, do'stlar, kecha ikkita telefonda съёмка olyapti, o'shuning uchun noqulay bo'lyapti mana. Xo'p, Xudo xohlasa, mana yonboshlari. Yonboshlari bundoq olib qo'yamiz, bundoq olib qo'yamiz. Yana keyingisi mana. Ja zavodga birga bir bo'lmaydi, shunga yaqinroq bo'ladi. Usta bo'la muxlislari, hammaga rahmat. Подписка tashlash, layk bosish esdan chiqmasin.